Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Bugungi darsimiz algebradan. Bugungi mavzuyimiz tengliklar, qisqa ko'paytirish formulalari. Bugun qisqa ko'paytirish formulalari hamda tengliklar, ya'ni ayniyatlar haqida mulohazalar yuritamiz bugungi darsimizda. Birinchisida tengliklar a plus b barabar b plus a ga teng. İkincisi a plus b plus c teng a plus b plus c ga teng. Ya'ni qavslarni o'zgartirib qo'yapman. Uchinchisida a ga b ni ko'paytirganim b ga a ni ko'paytmasiga teng. To'rtinchisida A ko'paytirilgan B ko'paytirilgansa A B ni B C ga ko'paytmasiga teng. 5-sida oddiy qavs ochish qoidasi A ko'paytirilgan B plus C teng A B plus A C ga teng. Keyingi ayniyatimiz A plus 0, ya'ni har qanday sonni 0 ga qo'shsam o'sha sonni o'zi chiqadi. Keyingisi har qanday sonni 0 ga ko'paytirsam 0 chiqadi, ya'ni A ko'paytirilgan 0 barobar 0 ga teng. Keyingisida A ko'paytirilgan 1 barobar A ga teng, ya'ni har qanday songa 1 ni ko'paytiradigan bo'lsam o'sha sonni o'zi kelib chiqadi. Keyingisida har qanday sonni minus 1 ga ko'paytirsam, ya'ni a ni musbat deb qaraydigan bo'lsam, minus a chiqadi, ya'ni minus oldiga chiqadi minus 1 ga ko'paytirganimda. Qisqa ko'paytirish formulalari haqida gaplashamiz. Qisqa ko'paytirish formulalarida birinchisida a plus b ning qavs kvadrati o'rin olgan. Birinchisida a plus b ning qavs kvadratini qavsni qanday ochaman? Ya'ni bunda ko'pchilik adashadi, ya'ni a plus b ning qavs kvadratini a kvadrat plus b kvadrat holga olib keladi. Yo'q, bu unaqa bo'lmaydi. A plus b ning qavs kvadrati a kvadrat plus 2ab plus b kvadrat. İkincisi, ya'ni ayirmaning qavs kvadrati. A minus b ning qavs kvadratini olib chiqadigan bo'lsam, a kvadrat minus 2ab plus b kvadrat. Uchinchisi, kvadratlar ayirmasi a kvadrat minus b kvadrat. A minus b, a plus b. Buni ikkita qavsga ajratyapmiz. Keyingisi, kublarini yig'indisi, ya'ni yig'indining kubi, ya'ni yig'indining qavs kubi desak ham bo'ladi. A plus b ning qavs kubi. A kub plus 3a kvadrat b plus 3ab kvadrat plus b kub. Keyingisi ayirmaning kubi, ya'ni ayirmaning umumiy qavs kubi deb atasak ham bo'ladi. A minus b ning qavs kubi. A kub minus 3a kvadrat b plus 3ab kvadrat minus b ning kubi. Kublarning yig'indisi, ya'ni a kub plus b kubning yig'indisi. A plus b. Ikkinchi qavsim a kvadrat minus ab plus b kvadrat. Keyingisi 7-si. Ya'ni kublarning ayirmasi a kub minus b kub. Demak, birinchisida a minus b birinchi qavsim, ikkinchi qavsim a kvadrat plus ab plus b ning kvadrati. Keyingisi yig'indi va ayirmaning kvadratlarini quyidagi formula orqali yozsak bo'ladi. Buni biz Wiye teoremasida o'tganda ham bu formulalardan ko'p foydalanamiz. Ya'ni a kvadrat plus b kvadratni a plus b ning qavs kvadrati minus 2ab ko'rinishida yozsak bo'ladi. Yoki a kvadrat plus b kvadratni a minus b ning qavs kvadrati plus 2ab ko'rinishida yozishimiz mumkin. Uchinchisi, Newton binom formulasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, ya'ni a plus b ning n-inchisini ko'rib chiqadigan bo'lsak, ya'ni bizga Newton binom formulasidan birinchi qadam yoziladi, keyin ikkinchi qadam yozilganda n oldiga tushadi, n minus 1, ya'ni tepasi bitta kamayadi, b bir martaga ortadi. Keyingisi n ni oldiga n minus 1 ham tushadi, bitta kamaygani uchun n minus 2 ham tushadi. Ya'ni n minus 1 n minus 2 bo'ladi keyingisida, ya'ni b ni kubini hisoblab turganda, ya'ni bu formulani tushuntiradigan bo'lsak, ya'ni a ni darajasi bittaga ko'tariladi, b ni darajasi a ni darajasi bittaga kamayadi, b ni darajasi esa bittaga oshib ketaveradi oxirgacha, ya'ni n-inchi qatga yetguncha shu tarzda boradi. Buni misolda ko'radigan bo'lsak, mana x plus y ning 6-chi. Buni misolda tushuntirish qulayroq, ya'ni Newton binomini misoldagi ifodasini tushuntirish ancha qulayroq. Anu bizdagi formuladan ko'ra, ya'ni misolni ko'rib chiqamiz. X plus y ning 6-chi, ya'ni x ning 6-chi plus 6, ya'ni x ni oldiga tushadi, daraja bitta kamaydi. Ya'ni 6 ko'paytirilgan x ning 5-chi. Endi qisqa ko'paytirish formulalariga doir mashqlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi mashqimiz a ni kvadrati plus 4a plus 4. Ya'ni buni kvadrat shaklida, ya'ni buni yig'indini kvadrat shaklida tasvirlashimiz kerak. Shart shunaqa berildi bizga. Demak, a kvadrat plus 4a plus 4 ni qandaydir sonni kvadrat shaklida tasvirlaydigan bo'lsam, ya'ni buni a plus b ni kvadratiga keltiraman. Ya'ni a kvadrat plus 2ab plus b kvadratiga keltirishim kerak. Demak, a kvadrat plus 2 ni 4 ni 2 ko'paytirilgan 2 qilib olaman. Demak, 2 ko'paytirilgan a ko'paytirilgan 2. Ya'ni 4 ni maydalab 2 ko'paytirilgan a ko'paytirilgan 2 qilib oldim. Ya'ni 4 a ni maydalab oldim. Keyingisi plus 2 ning kvadrat qilaman 4 ni. Demak, bizda formulaga keldi bu. Ya'ni a kvadrat plus
2 a b yani b'nin orunda biz 2 keldi, a'nın orunda a keldi. Demek 2 a b bizde ortada ikilenge formülası mavcut. Plus b'nin kvadratı demek 2'nin kvadratı. Demek bunu formülaya yığadigan bo'lsak, a'nın orunda a, b'nin orunda 2 koyadigan bo'lsam, a plus 2'nin kaos kvadratı bo'ladı. Bizge bu variant b cevapta ko'rsatilgan. İkinci maşığımız, ikinci maşığımız ham shunga o'xshab ketadi. Faqat bunda minusli formülaga olib kelish kerak. Ya'ni maşığını oku beraman. 25x'nin 6'sı minus 10x kub plus 1. Ayırmanın kvadrat şeklinde tasvirlendi. Yani kandedir sonunda yani ayırmasının kvadrat şeklinde tasvirlaşmamız gerek bu maşığında. Hop 25x'nin 6'sını kandedir sonunda kvadrat kılaman. Demek 5x kubunu kvadrat kılaydı bulsam yani 5x kubunu kaos kvadratı minus 2 kopetirilgen 5x kub kopetirilgen 1 plus 1'ni 1'ni kvadrat kılama yani 1'ni kvadratı. Bunda bizge demek 5x kub minus 1'nin kaos kvadratını beradi. Demek bizge a norunu da 5x kub, b norunu da ise 1 kele yaptı. Şunun için 5x kub minus 1'nin kaos kvadratını beradi. A variant türüptü bunisi. Demek biz üçüncü maşığımız getip geldik. Üçüncü maşığımız yani ayırmanın kubuge dair maşık. Demek 1 minus 3 a kvadrat plus 3 a'nın 4'üncüsü minus a'nın 6'üncüsü. Bu formülanı kubun formülası geçirişimiz gerek. Bunu aldın sizlerge. Yani ayırmanın kubunu formülasını eslatıp o zaman. Yani a minus b'nin kubunu formülasını. A minus b'nin kubu ten a'nın kubu minus 3 a kvadrat b plus 3 a b kvadrat minus b'nin kubunu berardi. Bunu aldın ki nimalarda gaplaştık. Yani a minus b'nin kubunu eslatıp o sizlerge. Endi 1 minus 3 a kvadrat plus 3 a'nın 4'üncüsü minus a'nın 6'üncüsünü. Şimdi konuştu şu formülage yani keltirib yozishimiz mümkün. Yani 1'ni qandaydir sonni kubi qilishim kerak. Yani 1'ni kubi qilaman. 1'ni minus 3 ko'paytirilgan a yani a'ning o'rnida endi 1 kelyapti. 3 ko'paytirilgan 1 ko'paytirilgan a kvadrat plus yani 3 a'ning 4'üncüsini quyidagicha yozaman. 3 ko'paytirilgan b a'ning 4'üncüsi a kvadratning kvadrati qilib olaman. Shunda 3 ko'paytirilgan 1 ko'paytirilgan a kvadratning kvadrati minus a'ning 6'üncüsini a kvadratning kubi qilaman. Shunda a kvadratning kubi bo'ladi. Demek bu formula a minus b'nin kaos kubunu formülasiga keldi. Demek bizge a 1'ge teng, b a kvadratga teng. O'rniga qo'yadigan bo'lsam 1 minus a kvadratnin kaos kubu. Yani a cevapta turibdi. Bu misolimizda cevabı. 4-chi mashq. 4-chi mashqda aytilgan a plus a'ning minus 1'si teng 3'ge teng. A kvadrat plus a'ning minus 2'sini hisoblang degan. Xo'p, birinchisini kvadratga oshirish orqali ikkinchisini topib olaman. Chunki a'ni kvadratga oshirsam a kvadrat, a'ni minus ikkinchisini kvadratga oshirsam a'ni ya'ni a'ni minus birinchisini kvadratga oshirsam a'ni minus ikkinchisi kelib chiqadi. Shunda a plus a'ni minus birinchisini kvadrati teng bo'ladi bizga. Ikkala tomonni ham baravar kvadratga ko'tarishim mumkin. Ya'ni tenglikda har tenglikda shunday qoida mavjud. Har ikkala tomonni bir xil songa ko'paytirishim, har ikkala tomonidan bir xil sonni qo'shishim har ikkala tomondan bir xil sonni ayirishim yoki bo'lishim mumkin. Kvadratga ko'taryapman shunda. Ya'ni a plus a ni minus 1 teng 3 ifodani kvadratga ko'taryapman. Kvadratga ko'taradigan bo'lsam a ni kvadrati plus 2 ab endi b ni o'rnida a ni minus 1 kelyapti bizda. Formulaga tushiradigan bo'lsam a ni kvadrati plus 2 ko'paytirilgan a ko'paytirilgan a ni minus 1 plus a ni minus 2 kvadrati. Demek bizga hosil bo'ladi a'ning kvadrati plus 2 ya'ni a bilan a'ning minus 1-ni qisqarib ketdi. A'ning kvadrati plus 2 plus a'ning minus 2-ni hosil bo'ldi. Bu teng 9 ga teng. Demek a'ning kvadrati plus a'ning minus 2-ni topadigan bo'lsam 2 bu tomonga tenglikni o'ng tomoniga minus bo'lib o'tib ketadi. 9 minus 2 teng 7 degan javob chiqadi. Demek 5-chi mashig'imizga yetib keldik. 5-chi mashig'imiz quyidagicha. Ushbu ifodani ko'paytuvchilarga ajratishimiz kerak. Ya'ni 1 minus 2x minus 3 ning kaos kvadrati. Demek biz kvadratlarning ayirmasi degan formuladan foydalanadigan bo'lsak, ya'ni a kvadrat minus b kvadrat teng a minus b a plus b qilib ko'paytuvchiga ajratishim mumkin. Bu ifodani ham ikki sonning ya'ni kvadratlarning ayirmasiga keltirishim mumkin. Faqat bizda 1ni qandaydir sonning kvadrati qilib yozib olishim mumkin. Ya'ni 1ni 1ni kvadrati yozsam a kvadrat minus b kvadrat formulaga keladi bu. Demek a minus b a plus b ga qo'yadigan bo'lsam bunu ya'ni 1ni kvadrati yozib 1ni kvadrati minus 2x minus 3 ning kaos kvadrati a minus b a plus b ga qo'yadigan bo'lsam ya'ni 1 minus 2x minus 3 1 plus 2x minus 3 ga tushadi bu. Bunda bizga kelib chiqadi 4 ko'paytirilgan 2 minus x x minus 1. Demek c javobli kelib chiqadi.
Keyingi mashigimiz 6-chi mashig. 6-chi mashigimizda quyidagicha savol berilgan. Quyidagilardan qaysi biri x kub minus 16x kub xatının ko'paytuvchilari emas deb savol berilgan. Kub xatının ko'paytuvchilari emas degani quyidagilardan qaysi biri kub xatga bo'linmaydi degani. Ya'ni kub xatga ya'ni bo'lganda qoldiq chiqadi degani. Quyidagilardan qaysi birini? Hop, bizga demek bu ifodalanuvchidan 4tasi kub xatga bo'linadi, faqat bittasi bo'linmaydi. Shuni topishimiz kerak. Ya'ni tepadagi kub xatni ko'paytuvchilarga ajratganimda quyidagilardan qaysi biri paydo bo'lmaydi degan savol desak ham bo'ladi buni. Demak, x ning 5-chisi minus 16x ni ko'paytuvchilarga ajrataman. X ni qavsdan tashqariga chiqaradigan bo'lsam, x ni 4-chisi minus 16 qoladi. Demak, x ni 4-chisi minus 16 ni ham ko'paytuvchilarga ajratishim mumkin. X ni 4-chisini x ni kvadratini kvadrat qiladigan bo'lsam, 16 ni esa 4 ni kvadrat qilaman. Demak, uni ikkita qavsga ajrataman, ya'ni a kvadrat minus b kvadratdan. Shunda x ko'paytirilgan x ni kvadrati minus 4 ko'paytirilgan x ni kvadrati plus 4 holatga keladi. Endi x ni kvadrati minus 4 ni ham ajratishim mumkin. X kvadrat minus 2 ni kvadrati. 4 ni 2 ni kvadrat qilsam, yana bu a minus b, a plus b bo'lib kvadratlar ayirmasiga tushib x minus 2, x plus 2 ga ajraydi. Demak, bizda umumiy javob bo'ladi. Ya'ni x ning 5-chisi minus 16 x ni quyidagicha ko'paytuvchiga ajratishimiz mumkin ekan. Xo'p, x ko'paytirilgan x minus 2, x plus 2 ko'paytirilgan x kvadrat plus 4. Demak, bizda borlari x minus 2 tepada bizga berilgan. U ko'p xatga qoldiqsiz bo'linadi. X minus 2 bor, x plus 2 bor, x bor. Demak, bizda faqat x plus 1 d javob yo'q. Demak, shu variantni olamiz. Shu ko'p xatning ko'paytuvchisi emas. Demak, bugungi darsimiz ham, ya'ni qisqa ko'paytirish formulalari, tengliklar degan mavzuyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr deb qolaman.